Assalomu alaykum, Qo'rg'ontepa guruh ahli, Texnomash guruh ahllari. Mana, inshaalloh, navbatdagi селка miz tayyor bo'ldi. 76 qo'sh qator, 45 plyonka. Inshaalloh, mana Namangan Norin tumaniga доставка qilyapmiz. O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beramiz. Cheklanmagan miqdorda bor селка. Mana, atrofda o'zinglar ko'rgandek, nima xohlasanglar, inshaalloh, qo'limizdan kelgancha yetkazib berish, hamma narsamizga доставка larimiz bor. Shu nomer bilan bog'lana olasizlar. Nimadir kerak bo'lsa, запчасть lari ham bor. Rahmat.